Assalomu alaykum azizlar, Axborot 24 kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videoroliklarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini ham bosib qo'ying. Diqqat, ogoh bo'ling, tezkor xabar. Telegram pullik bo'lyapti. Telegram bir qancha pullik funksiya va xizmatlarini o'z ichiga olgan obunasini joriy qilmoqda. Bu haqida kompaniya ma'lum qildi. Qayd etilishicha, bu messenger uchun reklama platformasidan keyingi ikkinchi monetizatsiyaga usuli bo'lib, u ilovani saqlash xarajatlarining bir qismini qoplaydi va ishlab chiqaruvchilarga kelgusida ham foydalanuvchilarga cheksiz va bepul xizmat ko'rsatishda davom etish imkonini beradi. Telegram premium narxi oyiga $5 bo'ladi. Quyida messengerning premium foydalanuvchilarini kutayotgan barcha ma'lum yangiliklar bilan batafsil tanishing. Limitlarni oshirish, pullik obunasizga messengerning ayrim cheklovli funksiyalarini sezilarli darajada kengaytirish imkonini beradi. Qoida tariqasida ruxsat etilgan chegaralar 2 barobar ko'payadi. Chatlar soni 100-200, obuna bo'lish mumkin bo'lgan kanallar va super guruhlar soni 500 ming, jildlar soni 10-20, asosiy sahifa 5-10 va jild ichidagi 100-200 mahkamlangan dialoglar soni, kanallar va super guruhlar uchun ochiq havolalar soni 10-20 ta, sevimli stikerlar soni 5-10 gacha, saqlangan giflar soni 200-dan 400 gacha, ilovaga alohida raqamlar bilan ulangan akkauntlar soni 3-4 GB gacha bo'lgan fayllarni yuklash imkoniyati, Telegram Premium egalari Messenger bulutiga 4 GB gacha bo'lgan hajmdagi fayllarni yuklashlari mumkin bo'ladi. Pullik obunaga ulanmagan foydalanuvchilar odatdagidek 2 GB gacha bo'lgan media materiallarni jo'natishi mumkin bo'ladi. Ilova xotirasi Telegramdan foydalanuvchi har bir kishi uchun cheksiz bo'lib qolmoqda. Tezroq yuklab olish imkoniyati, media va hujjatlarni yuklab olish tezligida endi cheklovlar yo'q bo'lmaydi. Pullik abonentlar kerakli fayllarni ilova kechiga avvalgidek sezilarli darajada tezroq yuklab olishlari mumkin bo'ladi. Ovozli xabarlarni matnga aylantirish. Endi ovozli xabarlarni tinglashning hojati yo'q. Kiruvchi audio yozuvning mazmunini bir marta bosish bilan qulay matn formatiga o'giring. Reklamalar yo'q. Barcha postlarni o'qib chiqqandan so'ng tasma oxirida ko'rsatilgan homiylik postlari endi yirik ommaviy kanallar ko'rinmaydi. Imtiyoz faqat premium abonentlari uchun amal qiladi. Noyob reaksiyalar, obuna bo'lgan foydalanuvchilar xabarlar ostida standart to'plamga kiritilmaydigan qo'shimcha animatsion reaksiyalarni qoldirishlari mumkin. Hozir u 16 ta emojini o'z ichiga olgan. Premium stikerlar, stikerlar peshtaxtasi har oy eksklyuziv stikerlarni o'z ichiga olgan paketlar bilan yangilanib boradi. Chatga bunday stikerlarni faqat Telegram Premium egalari yuborishi mumkin bo'ladi. Dialoglar kengaytirilgan boshqaruvi. Obunachilar har qanday sahifani standart jild sifatida o'rnatish imkoniyati beriladi. Hozirda barcha chatlar standart jilddir. Profil belgisi, abonentning ismini yoniga qo'yilgan yulduz shaklidagi o'ziga xos nishon uni boshqa foydalanuvchilardan ajratib turadi. Animatsion avatarlar. Video avatarlarning animatsiyasi nafaqat foydalanuvchi profilini ochishda, balki chatlar ro'yxatida va dialog oynalarida ham ko'rinadi. Premiumga ega bo'lmagan foydalanuvchilar uchun yuqorida ko'rsatilgan holatlar video avatar oldindan tanlangan holatda statik bo'lib qoladi, deyiladi xabarda. Manba: Qalampirus.